bir kitobda shunday ma'lumot bor ekan imomi azam qirq yil davomida har kecha qur'onni hatm qilgan ekanlar lekin hadislardan birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qur'onni eng kamida uch kunda hatm qilish mumkin deganlar men o'qigan kitobdagi ma'lumot haqiqatga qanchalik to'g'ri darhaqiqat bunga o'xshagan ma'lumotlar imomi azam rahmatullohi alayhdan boshqa azizlarimiz haqlarida ham va boshqa bir qancha kitoblarda ham mavjud xalq orasida ham mana shu ma'noda demak savollar tez tez uchrab turadi hatto ba'zi bir savollarda bu yerda zikr qilingan qirq yil davomida har kuni qur'onni xatm qilib turish demak har kechada qur'onni xatm qilib turishni ustiga bir oyoqlarida turib degan izofani ham qo'shadilar ya'ni imomi azam qirq yil davomida de har kecha bir oyoqda turib qur'onni hatm qilganlar degan ma'noni ham aytadilar albatta ko'pchilik ushbu savol egasi muhtaram tinglovchimiz kabi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom qur'onni uch kundan kamda xatm qilishga ruxsat bermaganlarini bilmaydilar ham shuning uchun qirq yil davomida har kecha qur'onni bir oyoqda turib xatm qilishni baholashda ikki qismga bo'linadilar bir taraf bu ulug' bir fazilat ekanligi har kuni har kecha qur'onni xatm qilish qirq yil davom etishi azamni ulug' bir zotligiga yana bir dalil ekanligi haligi bu savolda kelmagan qo'shimcha uning ustiga bir oyoqda turib hatm qilishlari yana ham bir katta mo'jiza kabi ko'rinadi boshqa birlari esa bu narsa yolg'on bo'lsa kerak undoq bo'lsa kerak bundoq bo'lsa kerak bu narsani qilib bo'larmidi degan shak shubhada ham bo'ladi lekin biz har bir narsani qur'oni karimdan payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomning sunnatlaridan va voqelikdan kelib chiqib olishimiz ayon bo'lgandan keyin bu ma'nodagi gaplarni boshqacha bir muolaja qilishimiz mumkin payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning huzurlariga abdulloh ibn amr ibn os nomli sahobai karam roziyallohu anhu kelganlar abdulloh ibn amr roziyallohu anhu o'zlarining ibodatga o'ta o'chliklari bilan nafl ibodatlarni juda ham ko'p qilishlari bilan tanilgan zotlardan hisoblanadilar u kishi yoshlik paytlaridan mana shundoq obudlikka o'zini urgan zotlardan edilar hatto yoshlik chog'larida otalari buyuk sahobiy amr ibn as roziyallohu anhu u kishini uylab qo'yganlarida kelinga ham qaramasdan kechasi bilan namoz o'qish ila ovora bo'lganlar ana shunda kelinning qarindoshlari tarafidan payg'ambar alayhissalotu vassalomga shikoyat qilingan va payg'ambar alayhisalotu vassalom u kishini chaqirib ta'lim tanbeh berganlar va ibodatni ya'niki kechasigi ibodatni nafl ro'za tutishni tartibini o'rgatib uzluksiz bardavom bo'lmasdan balki ma'lum bir muddatda qilib qolganida demak hayotdagi shu o'zini oilaviy burchini ham bajarib yurishlari lozimliklarini tushuntirganlar abdulloh ibn amir roziyallohu anhu xuddi mana shu ruhda qur'onni xatm qilishga ham ishqibozliklarini rag'batlari buyuk ekanligini payg'ambar alayhisalotu vassalomga gə arz qilganlar har kecha qur'onni hatm qilishga qudratlari yetishdi bu kishi uchun u narsa oson ekanligini aytib izn ruxsat so'rasalar ham payg'ambar alayhisalotu vassalom ko'mmaganlar ikki kechaga ruxsat so'rasa ham unamaganlar va eng kami uch kun bo'lishligini qattiq ta'kidlaganlar shu e, bilan birga mana shu uch kundan kamda xatm qilinadigan bo'lsa qur'onni haqqi ado etilmasligi shoshilish oqibatida noto'g'ri o'qishlik harflarni joyidan chiqara olmaslik va shunga o'xshash kishiga malol kelish omillari ham borligini eslatib qo'yganlar shuning uchun ulamolarimiz fuqarolarimiz xatmi qur'on to'g'risida so'z ketganda albatta uch kundan kamda xatm qilmaslik kerakligini uqtiradilar mana shu hujjatlik dalillik shariat ahkomlariga kirib o'rnashib qolgan barcha ulamolar ittifoq qilgan demak hukmdir ana shunga binoan qur'oni karimni eng kamida uch kunda xatm qilish mumkin undan ozga ruxsat yo'q ammo bu savolda muolaja qilayotganimiz imomi azam rahmatullohi alayh qirq yil davomida uzluksiz har ko'chada qur'onni xatm qilib borganliklari va shunga o'xshash yana boshqa ulug' kishilarimiz haqida ham mana shu gap borligi ba'zi bir vaqtda bundan ham o'tib bir kechada bir emas bir necha marta xatm qilish to'g'risidagi ma'lumotlarni o'rganadigan bo'lsak ular ko'proq ulug' kishilarning manoqiblari ya'ni fazilatlari ularning ana shunaqa yuqori darajadagi zot ekanligini maqtash uchun yozilgan kitoblarda keladi va mana shu aytilayotgan gapning hujjati dalili ko'rgan bilgan rivoyat qilgan odamlarni ro'yxati ham ismlari ham zikr qilinmaydi ko'proq muxlis kishilarning shogirdlarni o'zlarining ustozlari o'zlarining peshvolari haqida mubolag'alik tarzda aytgan gaplar qatoridan o'rin oladi bunga o'xshash savollar ko'proq xalq ichida ham takrorlanib turishini avval ham aytdik va shunga har kechada hatm qilishga bir oyoqda turib degan ma'noni qo'shilishini ham aytib o'tdik ana shu paytda ko'proq biz savol beruvchilarni bir biroz koyiymiz ham chunki imomi azamga o'xshash buyuk mushtahidlar payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlarini ipidan ignasigacha o'rganib chiqqan zotlar va butun umrlarini mana shu g'oyani tadbiq qilish uchun qur'oni karim payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlari hadislarini musulmonlar hayotiga tadbiq qilish bo'yicha peshvo bo'lgan zotlar o'zlariga payg'ambar alayhissalotu vassalomni sunnatiga xilof ish qilishni ravo ko'rmasligini aytishimiz lozim bo'ladi albatta bunday ishlardan payg'ambarimiz qaytarganlar va buyuk imomlar ham u qaytaridan o'zlarini shaxslarida tadbiq qilishi payg'ambarimizni ko'rsatmalaridan chetga chiqishi bizni tasavvurimizda mumkin emas nima uchun endi bir oyoqlab o'qish kerak ekan nima uchun endi har kecha bu narsa bo'lishi kerak ekan aql voqelikdan kelib chiqqanimizda shu narsani o'zi mumkinmi bir kechada xatm qilish mumkin o'zini qiynab qiroatni haqqini ado etmasdan kamchiliklarga yo'l qo'yib qilish mumkin bir kun mumkin ikki kun uch kun to'rt kun lekin qirq yil davomida uzluksiz bu narsani bo'lishi demak odamni sunnatga xilof ravishda bardavom qirq yil harakat qilishini anglatadi bu esa imom azam rahmatullohi alayhga o'xshagan zotlar uchun mutlaqo to'g'ri emas chunki ular sunnatga xilof qilmaganlar o'zlari sunnatga to'g'ri amal qilish bilan birga butun xalqni musulmon xalq ommasini sunnatga amal qilishga da'vat qilib umr kechirgan odamlar demak bunday kishilarga aytadigan gapimiz shuki imomi azamni sunnatga xilof qildirish bilan obro'sini orttirmaylik ya'niki uni orttirib ham bo'lmaydi payg'ambar alayhisalotu vassalomning sunnatlariga xilof qilib obro'y ortadi degan fikrda bo'lsak mutlaqo noto'g'ri fikrda bo'lamiz shuning uchun aziz ulamolarimizga buyuk mushtahidlarimizga mazhabboshilarimizga va xususan imomi azam rahmatullohi alayhga bundoq gaplarni nisbat berish odobdan bo'lmaydi bu kabi to'qima gaplar orqali imomi azam rahmatullohi alayga obro' olib al bera olmaymiz balki tushungan kishilar ichida u kishini sunnatga xilof qilgan ekanda degan hayolga olib kelib qo'ymasligimiz kerak shuning uchun bunaqa narsalardan ehtiyot bo'laylik ulamolarimizni maqtashda haddan oshirib ularni o'zlarining yashab o'tgan g'oyalariga teskari narsani ularga nisbat bermasligimiz kerak bo'ladi alloh va taolo barchalarimizni to'g'ri yo'lda bo'lishimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin